Ish topishda eng katta muammo nima, bilasizmi? Yomon yozilgan CV. HR uni 10 sekundda rad etadi. Lekin ChatGPT bilan 30 daqiqada professional CV yozish mumkin. Birinchi qadam: ChatGPT ga kiring va shu promptni yozing: "Men dasturchi bo'laman, professional CV yoz." ChatGPT sizga to'liq CV ni 2 daqiqada yozib beradi. Ikkinchi qadam: o'z ma'lumotlaringizni kiriting. Ismingiz, tajribangiz va ko'nikmalaringizni ChatGPT ga ayting. U hammasini professional formatda tartiblab beradi. Uchinchi qadam: Canvada chiroyli qiling. canva.com ga kiring, CV deb qidiring, tayyor shablon tanlang va ChatGPT matnini joylashtiring. Natija: professional CV 30 daqiqada tayyor. HRlar bunday CV ni albatta ko'rib chiqadi. Bonus: ChatGPT ga yozing: "Ushbu CV uchun cover letter yoz." Cover letter ham 2 daqiqada tayyor. Ish topish 3 barobar osonlashadi. Bu usuldan foydalanib ish topganlar soni har kuni oshmoqda. Bugun sinab ko'ring. Bepul va oson. 100 obunachi bo'lsa, ChatGPT bilan pul ishlashning to'liq kursi bepul chiqaramiz. Obuna bo'ling va do'stlaringizga yuboring. AI sirlar.